Askar qizlar reality shousining 1-chi mavsumidan so'ng yuzlab qizlar 2-chi mavsumda ishtirok etish uchun o'z arizalarini topshirishdi. Sinovlardan faqatgina 10 nafar ishtirokchi qizlar muvaffaqiyatli o'tib, Askar qizlar reality shousining 2-chi mavsum ishtirokchilariga aylanishdi. Endi esa ular shahar hayotidan voz kechib, haqiqiy armiya hayotiga ko'nikishlariga to'g'ri keladi. Ularning ishonchini ham albatta oqlayman degan umiddaman. Oxirgacha bo'lsa ham kurashaman, maqsadimga erishaman va milliy gvardiya xodimasi bo'laman. Bundan buyog'iga qizlarimiz ko'cha taksilarida emas, balkim harbiy mashinalarda, baland poshnalarda emas, haqiqiy harbiy etiklarda yurishadi. Ko'rsatuvimizning barcha kutilmagan sinovlaridan muvaffaqiyatli o'tgan ishtirokchilarimiz esa O'zbekiston Respublikasining Milliy gvardiyasiga imtiyozli ravishda ishga kirishadi. Demak, kutib oling. Askar qizlar reality shousining 2-chi mavsumi. Aytilgandan keyin qilinadi. Bu armiya bu. Birinchi marta mana tushuntirilganda turish kerak, aytilganini qilish kerak. Готовы? Начали. То есть на стадионе, на поле у нас был инвентарь. Это шина весом около 50 килограмм. Две гири по 16 килограмм. То есть, и мы провели такое небольшое задание на их силовую выносливость. Бір махал қарасам, бұяды ікі тұташ тұрыпты. Yo'da balon turibdi. Uni nima qilishki biz hayronmiz, hali tushunmadik. Men o'yladim, voy, hozir buni qilish qiyin bo'lsa kerak. Men shunaqangi eng bo'yi balandman, men ularning ichida shunaqa qiynalaman. U bo'yi shu jussasi kichkinalar qanday qilishar ekan deb o'yladim. Готовы? Kam doma yuyu. Начали. Keyin mashqlar bajardik. Balonni ko'tarib itarish va tosh ko'tarib yugurish mashqlari juda ham yoqdi bu mashqlar. Ancha qizdik, chunki o'zimiz ham sportchimiz. 2 kundan beri treningovkasiz yurgandik, ancha qiziqarli bo'ldi. Voy, mohi haqqi uni olib ketsa. Davay, mohi, kamerani tushirish. Bono, davay. Mashg'ulot bizga umuman qiyinchilik tug'dirmadi. Qizlarimiz malajiz, juda ham faol qatnashdi mashg'ulotlarda. Imonga vobshe yo'qdi bu mashg'ulot. Bizana bizga mana shunday mashg'ulotlar ko'proq yoqadi, chem nakazaniyalardan. Davay, tezroq, tezroq. Thank you.
og'ir tosh qo'ygan ikkita. Mana katta edi, kamazni balon nima bilmayman. O'shani o'g'irish kerak ekan. Endi uni o'g'ir gurunchi endi o'g'iraman deb burniga tegan joylari ham bo'ldi. Yuzimga tegdi. Jonim chiqib ketadi. U qo'limga egilsa qo'limga kirmaydi deb shu narsada. Uzi bo'ldi, komanda berildi. Komanda berildi. Uzi ketdi hamma. U ham uzi raqib guruhi boshlandi. Ketdi unisi. Ketdi boshlanyapti. Ko'mush, ko'mush desa unisi buyoqda qop ketyapti. Bunisi toshini u yoqqa olib borib tashyapti. Vobshe bir xili yarimchalik o'tirib keldi. Tushunmadi. Yana sportmenmiş bu qizlar. Tovba. Gotovi? Nashli. Nimaga u qurpaga o'tirish, o'tirib turish berdilar, bizga anjumani berdilar. Vashcha hayron qoldim. Davay, davay. Anjumani qilishda ham bir qoylatib rosa qildi. Yarim oyoq chala yarim qolgan. Lekin men vashcha qiynaldim chunki oyog'im vashcha son katta bo'lmasam shim sig'mayapti. Vashcha tor kishki udobniy emas. Ayniqsa eti bilan oyog'iga juda ham qiynaldim men. Nu qolgan qizlar amalladi desam ham bo'ladi. Zo'rg'a obordim. Presidaniyani ham 15 ta qilishim kerak, to'g'ri 10 ta qildim, tamomlab. Keyin tosh ko'tarish kerak, tosh o'zi qo'lda kuch qolmagan, zo'r qimirib pingvinga o'xshab qaytib bordim. Qarasi bir tarafdan balonda qilishimiz kerak ekan, ag'da aylanib tosh ko'tarib qaytib kelishimiz kerak ekan. U men uchun qiyin emas. Men o'zim kurashchiligim uchun biz asosan kuchki ishlaymiz, o'shuning uchun menga uncha bilinmadi, muammo tug'dirmadi. İkkita katta tosh qo'yib qo'yishgan ekan, men juda ham qandaydir qo'rqdim bu narsadan, chunki bunaqa og'ir narsalar ko'tarmaganman. Chunki ishi katta balonni ko'rib, men bu mashqlarni umuman bajara olmayman deb o'ylagandim, lekin bajarishga harakat qilardim. Bajara olmasam ham qandaydir bo'lsa ham ularni harakat qildim. Balon ozgina qiyinroq bo'ldi chunki ularni ko'tarishda men juda ham qiynaldim. Og'irligi sabablimi bilan, lekin mashqni to'liq qilib bajarishga harakat qildim. Jamoaga bo'lindik. Etta biz xullas shu balonlarni aqib yumalatdik, baqa yumalatdik. Toshni ko'tarib shunaqa yugurib borib joyiga qo'ydim. Keyin uje ajmaniya qilish kerak. Ajmaniya qilmoqman, uje men 7-8 sanayapman. Qizlar uje bu yerda 3-4-5 sanayapti-da. Bunda qaraganda men uje 12-13 ta qilib tashladim, uje keyin 10 ta deb aytishdi. 3 4 Davay, Sara, davay. 7-8 9 10 Malajet. Давай, Сару! Давай, давай, давай! Давай, Эмбель, пищание! Давай, Кизро! Давай, Кизро! Давай, Кизро! Давай, Кизро! Давай, Дош! Бегом! Давай, бегом, бегом! Бегом! Я на баллоне Алентер Кио оттудым, но карасам. Orqada qolib ketib olmay, shunda balonni aylantirib tashladim-da, keyin yiqtaman desa, u balon yiqilmaydi. Aylanib ketyapti.
построились в одну шеренгу. Три девочки решили облегчить задание. Все выполняют одно задание сейчас. Выполняем на асфальте три шага назад. Ман утро пришли салкам рок генекаман, джазо берешьте мангия. Боже, хзлегам джазо берешьте, кигин убес кепалехли. Упражнение называется бёрпи. Ложимся на асфальт полностью, касаясь грудью. Поднимаемся, делаем хлопок. Показываю. Руки ставим, ноги назад, полностью легли. Грудь подняли, ноги вернули, прыгнули наверх. Понятно? Нет, не можно. Ну хотя бы отжимание было хлилю, просто на нет. Ничего, постираете. Десять раз выполняем, ничего с вашей формы не будет. На вытянутые руки, чтобы никому друг друга не мешать. Внимание! Начали! Встали. Молодцы. Что хочу отметить, их сплоченность. Мы разделили на две команды. Друг за друга они очень болели, переживали. Кто-то помогал даже кому-то. То есть это очень хороший показатель для военнослужащих, потому что военнослужащий, он должен быть не только обладать какими-то знаниями и навыками, он должен быть коммуникабелен. Он должен находить связь и общение с остальными военнослужащими. Это очень важно. И девочки в этом плане, они молодцы. Они друг друга поддерживали, помогали. И средний показатель их физической подготовки, если по пятибалльной шкале, я бы отметила четверку. До пятерки нужно, конечно, постараться и уделять побольше времени еще спорту. Направо! Направо. Заминочный бег. Медленно. Один круг. Бегом. Qarasay, havo aylanishni boshladi. Yomg'ir yog'ishni boshladi. Yomg'ir yog'gandan keyin biz panora joyga o'tdik. Keyin panada o'zimizni zeriktirmasdan turdik. Nima qilamiz endi? Endi vaqtdan unumli foydalanish uchun kuchimizni sinamoqchi bo'ldik. Albesi qilamiz, davai. Sinash. Chidamliligim bilish uchun yutqisam ham mayli men tushaman deb birinchi bo'lib men nima qildim. Xo'p, tushayotganimda endi ozgina qiynaldim. Ularda juda ham bilagida kuchlari ko'p ekan. Ozgina ushlab turdim, lekin baribir ularni yuta olmadim bu borada. Sal asrab ushlay qo'lim. Shuna ushlaydi? Sal asrab. Shuna ushlaydi. Bosoring. Ushla. Yo'qmanmi? Bosingiz yo, boshlang. Sen berdingiz o'zi. Assalomu alaykum.
qolgan qizlarimiz ham o'zi o'ynadilar, lekin ular hammasini yutib chiqdilar. Qilinadi. Bu armiya. Biz birinchi marta chiqyapmiz. Birinchi marta mana tushuntirilganda turish kerak, etilganini qilish kerak. Tungi soat 2 qizlarimiz uxlashmoqda. Qizlarimizni hozir jangovar shaharligini sinab ko'ramiz. 100-chi harakatga tayyor. Ketdik. Alqada. 31-32 ga 100 signal bo'yicha harakatni boshlaymiz. Qabul. Qizlar uyg'onamiz, turinglar. Signal mana shu shaharchadan chiqib ketish kerak, bo'linglar tez. Urush. Davay, bo'laring, kiyimlaring deyapti. Kiyin, men hayronman, nima bo'lyapti desam, ular aytibdi, urush boshlandi, davay kiyilaring hamma oyoq kiyimini kiysin. Nima qanaqa urush deyapman, qizlardan so'rayapman. Qarasam o'zi hech kim yo'q. Ertalabdan ertalab emas edi. 2 manda bilmayman soat nechchi edi. Biz o'ylamiz o'zi ertalab bo'ldi. Shunaqa bizga tez Sitorapa degan bizga leytenant qo'ydi. Leytenantimiz bizga shunaqa tez turg'izotdilar. Nima bo'yotganini tushunmayapmiz. U mashinasini tushunmay qoldik. Shovqin bo'yotdi, ovozlar qanaqadir, trevoga deb baqirishyapti. Qo'rqib ketdim to'g'risi. Rostdan ishonib ketdim qanaqadir urushga olib ketishadimi bizani. Qo'limizdan hech narsa kelmasa qatga olib ketishyapti dedim. Yugurib turganmiz. Trevoga turil urush boshlandi o'yladim. Rostdagasim urush boshlandi deb o'yladim. Kiyinglar. Sumkalarimni olib, lish bu qochib ketsam turib, hamma narsamni olsam qochib ketsam. Akim, biz nima qilishimizni bilmaymiz. Hammamiz yuqsiragan, hamma ko'zini ishqalagan, betini ishqalagan, boshqagan. Betimiz ham yuqsiz edi. Soat bilmay 2:30, biz yuzi ertalab uxlab qoldik, yana yuguramiz, jazolashadi deb o'yladik. Narsalarimni kiyishga uspetam qilmadim. Oyoq kiyimimni qandaydir bog'ladim, nimadirlar qildim. Uyqum ochilmagandi, rostini aytsam, nima qilayotganimni o'zim tushunmayotgandim. Eshikni ochamiz deyapti, avtomatlar ol deb kalit tusha olishga ochishalmaydi. Ochib bergan ipiga qisilib qolgan, bilmayman, eshikni ochishalmaydi. Shart eshikni ochishni bilsa, olinglar, bir boshdan olinglar dedi, yana ular o'ttadan qo'lini tiqib oladi. Hech narsani bilmaymiz,
nima qilishimiz kerak deb so'rog'imizni indamasdan turishibdi. A bizga iminim menga bu narsa yoqmadi. Tez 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 harakat qilamiz ustalar. Yig'in signali e'lon qilingan. Qurol shtinoj patsumka olinish kerak. O'sha yerda tepada turgan hamma narsa. Faqat bittadan. Shtinoj patsumka oling. Tepada pichoq turibdi, tagida magazin turibdi. Aytishyaptiki, kaska kiyinglar, anaqa avtomat olish kerak, anaqa qilichlar olinglar, vobshe sumka taqish kerak, boshimizga kaskalar berishyapti. Vobshe tushunib bo'lmayapti, tushunarsiz holat bo'ldi. Men juda ham qo'rqib ketdim, juda qo'rqdim. Oli. Tezroq harakat qilish kerak, tezroq. O'tta kaskalar kiyish kerak ekan, og'ir sumkalar, u og'ir sumkalarni o'zim zo'rga ko'tardim. Ya'ni u yerda kichkina qizlar bor edi, bo'yi bilan teng bo'lib turibdi. U sumkalar juda ham katta sumkalar. Qurol oling. Oldimi? Bo'ldi, qo'l qo'yishingiz kerak, qo'l qo'yishingizdan chiqib ketsin. Nima? Shunda ko'tarib ketishyapti-ku? Yo'q, qo'l qo'ying. Siz qurol oling, tez harakat qiling. Har qanday o'sha fitichka urilgan joyga qo'l qo'yish kerak. Nimaga qo'l qo'ydingiz hozir? Olganlik, qurol oldingiz-a siz? Ha? Bo'ldi, o'sha uchun qo'l qo'ydingiz. Chiqing tashqariga. Siz pichoq bilan patsumka olmadingiz. Shtinoj bilan patsumka olinmadi. Birinchi qo'l qo'ydim. Qo'l qo'yganimdan keyin avtomatlar oldim. Qo'limga olishim deb bilaman. Ana avtomat yerga tushib ketsa bolanim juda ham og'ir ekan u ham. Ham olish kerak ekan. O'zimdan katta sumka. Keyin ularni ko'taraman dedim. U vobshe og'ir ekan. Bilmadim, u avtomat ko'tarish kerakmi yo bu sumkani ko'tarish kerakmi. Sumka bordu, o'zimiz bilan tepa dedi. Oyog'imiz ko'rinib bilinib turibdi xolos-da biz. Sumkani ko'tarib aqiy ko'ramiz. Sumka ham bilmayman, o'zimdan ham katta, faqat oyog'im ko'rinayapti xolos mani. Sochlarimiz bir ahvol, bo'yanmaganmiz, umuman kutmagandik. Qizlar hammasi kiyitirovkada polgon qilib. Aha. Saqlanamiz. Bo'ldi, tushunarli. Nima qilib? Mana plastda saqlanamiz. Sizlashtiramiz. Dabdurustan bilmaymiz-a bizga pul beryapti. Pichoqda o'ylash qo'ydim. Qatta o'rganishlar, sizlashtiramiz. Nima kiyish kerak? Monotrofga qarash kerak, nima kiyish kerak o'shani bilib olasizlar. Monotroflaringa qaranglar. Xabar ketib yorsangiz bo'ladi-yu. Ertalabga. Mana buni qil deganda, biz hech qanaqa e'tirozsiz biz shu narsani qilardik. Hech narsani aytishmadi, hech narsadan hech narsa bizni nimadir qilyapmiz. Давай, тезлашамыз сізді.
og'ir kaskalar, yana avtomatlar juda ham og'ir narsalar qo'limizdan tushib, qatga nimani ilishni bilmadik. Hamma bir-biriga yordam beryapti turma, menga o'rgatmayapti de. Keyin boray dedim-da, olib oyog'imga hammasini taqib kiyib tashladim. Keyin shuna qilsam Ziyoda kelyapti, uyqusirayapti-da. Mamam, taqvoring iltimos, taqvoring qimillamayman dedi-da. Keyin shuni unutgini taqvoman, taqvoman, keyin komara keldi. Kaskani qatta oldingiz, kaskani qatta dedi. Bilmayman, xonada, koridorda, shkafda, kazarmada, bilmayman, bora oling deyapman, keyin u chopib ketdi. Qo'lga taqadiganlarni olib chiqish kerak ekan. U narsalar ham o'sha yerda turgan ekan, lekin bu narsani men ko'rmadim. Yana ikkinchi marta kirdim o'sha xonaga. Kirganimdan keyin qarasam rostdan ham turgan ekan. O'sha narsalarni olib chiqdim-da, o'zi kiyishni boshladim. Jile naqa taqid olamiz. Bitta o'shini qolib ketgan ekan. O'zi hech kim olmagan ekan. Kiringlar, bo olib chiq dedi. Ki hamma qizlarga qizlar olib chiqar ekanmiz dedim. Haligina olib chiqdim. O'zi yordam ham kerak. O'zi men ular chiqquncha kiyib ham bo'ldim. Tezlashamiz. Qani qaysi? Qizlar endi chiqdi. Buni Mamutda rimenni o'tkazish kerak, lekin rimeninglar yo'q. Sabr olasiz. Ne mez yok? Hayatta yok. Hatta arucan yerine koymaydı. Kimdir mıltık mı? Pistoletini yok atıp koydu. Pistoletim kanı, kanı da yürüttü. Kimine karadım, uzun pistoletim yerde durgen iken. O'shani yo'qolib qolmasligi sababli, chunki bu narsani bizga tushuntirishdi, pistoletni yo'qotib qo'yish jinoiy javobgarlikka tortilishimiz to'g'risida ogohlantirishdi va o'sha narsani yo'qotib qo'ymasligim sababli sразу taqolish choralarini ko'rdim-da. Kim yetmiş yo'q bu? Ha? Taqlay degan joyi yo'q. Ma'murlaring taqdi. Pichog'i oldinga qo'y. Jilet, jilet nima kiymadinglar? Mamlaqa jilet kiyish kerak. Bo'lib qo'yaveradi. Bu tamichana uje. Ha, nimani? Arujingizni yo'qotdingizmi? Boshqa olib chiqolmaysiz endi. Hozir o'sha aruj uchun endi javob beramiz. Arujani yo'qotmash kerak edi. Ya'ni bitta qizimiz avtomatini yo'qotib qo'ygan. Hammadan so'rab yuribdi, operatorlarni aniqib qo'yishdi. Beringlar, hazillashmanglar deb. Juda ham kulgili voqea bo'ldi. Batsumkalar o'ng tomon taqiladi. O'rtoq jahillar. Sugnosh chap tomonga. Batsumkalar remen bor, remendan ochiladi. Chap o'ng taqiladi. Yoki Kimmanim, zo'r jinni. Tayyor bo'lgan o'jaskalar saqlanamiz. Kaska qani? Kaska qani? Kaska qani? Kaska qani? Zo'ki qaytdi, berimsiz jonga. Etdi-va? Assalomaga. Keyin menga engalam qilgani, menga Adolat opa tuhmat qildilar-da. Men o'zim avtomat olib chiqib qo'yib, o'zi beretganmi qidirib yurdim, tushirib qo'yib. Siz olib kiyib oldingiz. Yo'q, men kiyganim yo'q, men mana shu yerga bir chekiga qo'yib ketdim. Aslida men bu avtomatdan kaskad. Keyin Adolat opa siz zo'gansiz deb hammaga tuhmat qilishni boshladilar. To'g'risi birdaniga uyg'onib chiqqanimizga sal bilmadim, uyqusiradimmi yo o'zimni bilmadimmi, qo'limda qurolni olib kirib ketgan ekanman. Sumkani olib mana qurolni stolni tagiga qo'yib chiqib ketibman. Chiqqanimdan keyin o'sha tayyorman, lekin qurolim yo'q. Qurolni izlashga tushdim. Hammadan so'rab chiqdim. Hamma operatorlarda, hatto
guruhimizdagi Sarvinoz degan qizni ham aybdor qilib qo'ydim. Uni o'zlari yashirib qo'ygan ekanlar bu avtomatlarini. Kelamiz qizlar, bir qator kelamiz saflanish. Tayyor bo'lganlar saflanish joyiga. Tayyor bo'lmaganlar Tayyor bo'lmaganlar ular ham saflanish joyiga. Yer desek, oldim, oldim. Sindirib, ketamiz. Qizlar, tekslan. Qaytarasan. Tekslan. Rosvat. Tekslanish. Unga. O'rta harbiy xizmatchilar. Guruh shaxsiy tarkibi. Belgilanmagan vaqtda yig'in signal bo'yicha harakatlandir. Harakatlanish davomida bir qancha kamchiliklarga yo'l qo'yildi. Kamchiliklar quyidagilardan iborat. Yig'in signali e'lon qilingandan so'ng shaxsiy tarkib bir vaqtning o'zida ogohlantirilmadi. Shaxsiy tarkib ichkarida noto'g'ri harakatlarni amalga oshirdi. Ya'ni kerak bo'lmagan joylarga bordilaring, nima qilishlaring o'zingizlar tushunmadingizlar. Harakatlar ketma-ketligi rioya etilmadi. Bundan tashqari, qurol olish tartibiga rioya etilmadi. Xohlagan odam kelyapti, xohlagan qurolni olyapti. Shuningdek, qurol olganligi to'g'risida yig'in signalida qurol olganligi to'g'risida kitobga hech kim qo'l qo'ymadi. Bitta harbiy xizmatchi qo'l qo'ydi, undan tashqari qolganlar qo'l qo'ymadi. Shaxsiy himoya, maxsus himoya vositalari to'liq taqilmadi. Guruh shaxsiy tarkibi jangovar vazifani bajarishga qisman shay emas. Bundan tashqari bitta harbiy xizmatchi hali hamon yig'in signali unga yetib bormadi. Hamma bir-biriga qarasa, Kumush opa yana yo'la. U hali hamon yotoqxonada dam olyapti. Ro'sayti. O'rtoqlikdan. Marhamat, yig'in signalini e'lon qiling va olib chiqing. Qoldi xonada. Nima qilib yotibsan, yur. Biz seni deb gap eshitmoqmiz. Uyg'otdimi hozir? Nima qilamiz kecha? Jangga ketamiz. Qanaqa jang? Hamma kumushni so'rayapti. Kumush qani dedi. Uxlab qoldimmi bilmadim. U narsaga to'g'risini aytsam uncha e'tibor bermadim. Ular qayerda bo'ldi, nima bo'ldi? Chunki o'zimda emas edim. O'zim nima qilayotganimni o'zim bilmayotgandim. Kechqurun uxlashdan oldin kumushning mazasi bo'lmayotgan edi. Hammaga aytmadi. Prosta kumush dori ichib o'tirdi. Dori ichib uxladi. Mazasi bo'lmadi. Keyin shuning uchun kumush uyg'otayotgan paytda yo eshitmadi, yo bilmadim, boshqa xonadanmanda uxlab qoldi, tura olmadi. Ovozni yasga, safga turing. Biz o'yladik, bizga nisbatan jazo beradi, chunki biz ularni kutmadik. Bir-birimizni kutmaganligimiz sababli men o'yladim bizga hozir jazo beradi. Biz mana shu shlemlarda, katta-katta sumkalarda yuguramiz deb o'ylagandim. Guruh tekislan. Qoldirilsin. O'rta oddiy askar, o'zingizni tanishtiring, familiya. Kim? Guruh shaxsiy tarkibining jangovar shayligi qisman shay emas. Oddiy askar Do'smuradova, safdan chiqing. O'z vakolatimdan kelib chiqqan holda oddiy askar Do'smurodovga bir naryad ishga tayinlayman. Oddiy askar Do'smurodov bir naryad ishini hozirning o'zida atriyat bo'yicha posbon naryadini bajarish bo'yicha amalga oshiradi. Savollar bormi? Aslo yo'q. Menga nima ish qiladi hozir? Lekin uni ham tushunsa bo'ladi, chunki biz bunaqa narsaga tayyor emasdik, uxlab qolgan, eshitmagan. Biz ham ahamiyat bermaymiz bu qizga. Nima qildi? O'zimiz bilan o'zimiz bu. Nariyat adolatli bo'ldi, chunki ular kech qoldilar. Ularga jazo berildi. Lekin nohaq bo'ldi deb o'ylayman, chunki biz endi bilmaymiz qanaqa bo'ladi tartib-qoidalarni. Birinchi kundan unaqa qilmasliklari kerak edi deb o'ylayman. Erkin. Shunaqa qilaman, shunaqa qilaman.
O'rtoq askarlar, harbiy xizmatchilar, harbiy xizmatchilar har doim o'ziga qo'yilgan vazifalarga to'liq shay holatda bo'lish kerak. Har qanday holatda, har qanaqa vazifalarni bajarishga harbiy xizmatchilar doimo shay va hozir bo'lish kerak. U xoh tunning yarimida yoki kunduzgi xizmat davomida har doim. Bu harbiy xizmatni mashaqqatlarni sabot bilan yengishga kirib ketadi. Bir-birimizdan xalitdan yonimizdan olmaymiz. Ertaki xalitlarni ham ashiq qilishinglar bor. O'ylab qo'yinglar, sirasi yorishinday tunarli do'stlar. Kumshamoda quloq qo'shib qoldi. Qatta bilan kechib qolib, men yo'qotdim. Ichib o'yamni ham ichmayapti. Yo'qotdim sizlarga. Ay, qulish shart emas, sirasi maqulat odam yo'q ishlar. Oqta pajı, yo oqta pajı. Xan uchun yangiz ketamiz. Bir chiqqanda qatdan yo'q, yaxshilik yo'g'ini qo'yib olamiz. Bir safar ketamiz. Bunaqa kamchiliklarga, bunaqa kamchiliklar yo'l qo'yishdan yo'l qo'ymaslik uchun o'rtoq askarlar. Yotoqxonada yotganda berilgan signalni har birta harbiy xizmatchi o'zi eshitgandan so'ng yon atrofidagilarga ham yetkazish kerak. Mana shu narsa sizlarda kuzatilmadi. Va shuning bo'layotganingiz bo'yicha yotishdan. Mana shu narsa kuzatilmaganligi uchun mana shunaqa kamchiliklar kamchiliklarga yo'l qo'yilyapti. Bilmayman, qizlar nimaga hech kim uni yonga olmadi. No, menga bu narsa g'alati tuyulgani uchun kumush yonni oldim. Chunki qizlar hech kim uni yonga olmadi va kumushda ayb yo'q edi, chunki menga bu yonda, конечно, bu narsa yoqmaydi. Menda bo'lmagan. Men xuladim, normal odam yo'q. Ey, kim qiladi tezroq? Nima qiladi? Sen turibsan. Yo'q, tekstla. Nima turibsan? Qoldir o'tsin. Oddiy askar Do'smurod, Do'smurodova, safga turing. Yo'q, men xuladim, odam yo'q shabdon. Safga turing, komandani bajaring. Safga turing. Qoldirilsin. Safdan chiqing. Oddiy askar Do'smurodova, safga turing. Qoldirilsin. Safdan chiqing. Qancha chiqdi? Harbiycha salom beriladi. Boshliq bo'ysunuvchiga nisbatan komanda berayotgan paytda harbiycha salom berdimi? Bo'ysunuvchi ham xuddi o'sha tartibda takrorlash kerak. Oddiy askar Do'smurodova, safga turing. Guruh tekislan. Roslan. 10 G. To'g'riga qadam. Bos. Mazzami. Mamanda ketdingiz. 10 ga deb qadam bosish kerak emas hozir. Qulab turib yurishman, haqqidir. Sizroq yurlar. Prosti yochdan hech kim bir-birini ko'rmagan bitta. Men ko'rib bo'lmaganman. Bunda yetti yaxshi kamchiliklar bor-da, ertalabdan. Nima deganlarim bo'lsa. Конечно, mazasi yo'qdim, hech narsa yoqmaydi. Tushunishsa bo'lardi, lekin shuni ham qo'shina qazaning qilishdi. Qanday qizga nima jazo ber, bilmayman. Hamma yo'g'imni joy-joyiga qo'ydimda, shuna kirdim, uxladim. Bu baklashgan. Ой. Сейчас.